السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaqin ota-onalar podkastining navbatdagi soniga xush kelibsiz. Payshanba kunlari efirga uzatiladigan Iroda Ahmed bilan savol-javoblar rukni ostidagi qisqa podkastlarimizda siz aziz onajonlardan kelayotgan savollarga javob berishda davom etamiz. Demak, bugungi savolimiz: bolalarim meni ba'zan adolatsizlikda ayblashadi. Biri kasal bo'lganda unga ko'proq e'tibor bersam, qolganlari xafa bo'ladi. Kichiklarimga ko'proq e'tibor bersam, kattalari o'zimni aybdor his qilaman. Qanday qilib ularga to'liq, teng va adolatli ravishda mehr va e'tibor bersam bo'ladi? O'zi buning iloji bormi? O'ylaymanki, adolatli bo'lishda muvozanatni saqlay bilishimiz kerak. Ba'zan adolatli bo'lish shart. Misol uchun, hayitga farzandlarimiz uchun sovg'alar olganda va ulashganda. Ba'zan esa adolatli bo'lish bu adolatsizlikdir. Misol uchun, bir farzandimiz bemor bo'lsa, unga ko'proq e'tibor va g'amxo'rlik kerak. Bu oddiy hol. Bu xuddi boshqa bir farzandimiz bir yutuqqa erishganda, aytaylik Qur'onni yodlagani yoki Qur'onni xatm qilib tugatgani uchun mana shu yutuqqa munosib bir alohida e'tibor, alohida e'tirofga lozim topishimizga o'xshaydi. Bunday vaziyatlarda hamma farzandlarga bir xil sovg'a olish adolatdan emas. Chunki biz o'sha yutuqqa erishgan bolanigina mukofotlashimiz ham munosib ish bo'ladi. Ya'ni shunday qila olishimiz kerak. Biz har bir farzandni individual yutuqlarini nishonlashimiz yoki og'ir vaziyatlarda qo'llab yuborishimiz shart deb hisoblayman. Ya'ni har bir farzand hayotini alohida bir pallasida, alohida bir bosqichida ota-onasi bilan alohida munosabatga loyiq. Bunday munosabat aka-ukalar orasidagi munosabatga ham yaxshi ta'sir qilishiga ishonaman va tajribamdan o'tkazganman. Ba'zan biz uyimizda ham shunday gaplar bo'lib qolardi. Siz adolatsizlik qildingiz, ya'ni this is unfair, you are not fair degan gaplarni farzandlarim ko'p bildirishar edi. Shunday fikrlar bildirganda men mana shu gaplarni uyda aytilishini taqiqlashim kerak deb o'ylab qolardim. Bu shu qadar meni jahlimni chiqarardi, g'azabimni keltirardi, toqatsiz qilardi, asabiy qilardi. Lekin men shunday javob berishni boshladim. Qachonki farzandlarimizdan siz adolatsizlik qildingiz degan gap eshitsam, ha, sen to'g'ri aytasan, men sizlarga adolatli bo'lmadim. Sababi siz ikkingiz ikki xil insonsiz, men ikkovingizga bir xil munosabat qila olmayman deyishni boshladim. Bunday gaplar mana shu it's not fair, you not fair, siz adolatsizlik qildingiz, bu adolatdan emas degan gaplarni oldini olishga yordam berdi. Bunday gaplar aynan farzandlarim uchun mos ekan degan xulosaga keldim. Ya'ni men qanchalik yuqoridagi gaplarni ko'proq aytsam, bolalarimda unga teskari gaplar aytish kamayib bordi. Siz nohaqlik qildingiz degan gaplarni hattoki aytmay qo'yishdi. Bolalar hammasi sizni farzandingiz, lekin unutmasligimiz kerak, ular turli xil xarakterli, turli xil temperamentli va turli yoshda turli xil narsalarga ehtiyojlari bor. Masalan, meni bir farzandim quchog'imda bo'lishni yoqtiradi. Boshqa farzandim esa unga tegishlarini xohlamaydi. U jismoniy masofa saqlashni istaydi. Bu ikki farzandimga bir xil munosabatda bo'lib, yaxshi ko'rish imkonsiz. Chunki ularni yaxshi ko'rishligim ikki xil munosabatni talab etadi. Agar biz doim noreal yo'llar bilan adolatli bo'lishga harakat qilsak, ozgina muddatdan keyin boshi berk ko'chaga kirib qolishimiz mumkin. Chunki bunday munosabatimizdan doim u yoki bu farzandimizdan norozilik eshitamiz. Bolalar ham bunday vaziyatdan ustalik bilan foydalanishadi. Sizni fikrlaringizni, sizni his-tuyg'ularingizni manipulyatsiya qilib, o'zining manfaatlariga erishishga harakat qilishadi. Shunday ekan, doim adolatli ona bo'lishga harakat qilganingizda, farzandingizdan bu adolatdan emas degan gaplar eshitganingizda yoki siz tushunmaysiz, siz qarib qolgansiz degan gaplarni aytishganida
siz ham o'zingizni yo'qotib qo'ymang, sarosimaga tushmang. O'zizga ishonch bilan, to'g'ri, men adolatdan bo'lmadim. Men tushunmagan bo'lsam kerak. Lekin men o'zim haq deb bilgan narsani qildim. Men ikkovingga bir xil munosabatda bo'la olmayman. Chunki sen o'g'il bolasan, sen qiz bolasan, sen boshqa yoshdasan, singling sendan kichkinaroq. Ikkovinglar ikki xil insonsizlar. Ikkala erkakka ikki xil narsa kerak. Shuning uchun men adolat qilmayman deb o'zingizga ishonch bilan ayting. Va aynan mana shu bolalar bilan munosabatda o'zimizga ishonch ruhida gapirish farzandlarimizdagi qoniqishni, ya'ni qoniqmaslikni oldini oladi. Inshaalloh. Ya'ni imkonsiz narsa farz hamma jinsdagi, hamma yoshdagi va hamma temperamentdagi bolalarga bir xil, doimo bir xil munosabatni saqlab qolish, bu ko'p hollarda imkonsiz narsa. Shuning uchun bolalardan "voy, siz adolatli emassiz" degan gaplar bizni aybdor his qilishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak. O'zimiz o'sha ichki ovozimizga quloq solib, onalikda, onalik instinktida, onalik intuitsiyasi bo'ladi, intuition deydi. Mana shu o'zimiz haq deb bilgan narsani ishonch bilan qila olishimiz kerak inshaalloh. Savolga qisqa va to'g'ri javob berildi deb umid qilaman. Inshaalloh bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Telegramdagi kanalimiz Yaqin O'zbek, podkastlarimizni yaqinlaringiz bilan ulashing. Bu ma'lumotlar barcha ota-onalar uchun manfaatli bo'lishi mumkin. Kelgusi sonda ko'rishguncha salomat bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.